Jajji guvohlar bilan tinim bilmay ish olib boradigan tergovchi Mirsodiqovaga shahrimizdagi bog'chalarning biridan o'ylantirib qo'yadigan ariza kelib tushdi. Ariza mazmuniga ko'ra, hozirgi bolajonlarning immuniteti juda ham past ekan. Agar 3 kun bog'chaga borishsa, keyin bir hafta kasal bo'lib qoldik deb kelishmas ekan. Ha, bolajonlarimiz sog'lig'i bilan bog'liq bo'lgan bu muhim tergov ishiga tergovchi xonim katta mas'uliyat bilan yondashdi. Boshqa umuman yolg'on gapirmaysizmi? Mirzufar va Diyora 5 yosh. Misr ehromlarini, Eyfel minorasini, Xitoy devorini, Londondagi Big Ben soatini, Toj Mahalni va boshqa dunyo tan olgan sayyohlik joylarini tomosha qilib keladigan sayyohlik agentligini ochish maqsadida ekan. Barcha qonunlarni a'lo darajada biladigan malakali tergovchi Mirsodiqovaga birinchi va bepul mijoz bo'lishlarini va'da berib, maslahatlashgani kelgan bu ajoyib guvohimiz bugun tergov xonasida o'ta muhim ishda ham yordam berish istagida. Diyora yolg'on gapirib turadimi? Aslida Kimga? Katta adamga. Nima deb yolg'on gapirasiz? Katta oilaga yolg'on gapirish mumkinmi? Buvijoningizdek katta oilangiz? Voy, yana behijolat kulishi nimami qizi? Mumkin emas, yolg'on gapirish yomon-ku. Nima deb yolg'on gapirasiz? Katta oilangizdagi? Ruchkada daftarga yozaman deb aldimman. Bog'chada o'rtoqlaringiz xafa qilib turasizmi? Bog'chada o'rtoqlaringizdan narsasini so'ramasdan olasizmi? Faqat yolg'on gapirgani keldingizmi? Abdulaziz. Kevirib esnaydigan bo'lib qoldingiz-a? Hayajonlar ham qolmadi, qo'rqmang. Bemalol o'zingiz kelganda, yo'q, maktabga kelganda kelib ketyapsiz. Ishga olsam bo'lar ekan, sizga yordamchi qilib-a? Nimada? Xohlaymiz menga yordamchi bo'lishni? Nima ish qilib berasiz, xo'p, qani yordamchi qilib olsam? Ana o'tiruvdim mana dotishi. Nima dedingiz? Anaqa bo'ldimi bu qiz dedingiz? Tez aytishi anaqa aytmadi-yu. Hozir yordam, menga eslatib turasiz, esimda chiqib qo'ygan joylarni. Toirov Abdulaziz 8 yosh. Tasvir gazetasining muxbirlari undan intervyu olib chop etishadi deb ota-onasidan yashirincha 1 yillik obunaga yozilgan bu xayolparast bolakay har payshanba kuni keladigan gazeta pulini to'lash kerak-ku, endi nima qilaman deb yana tergov xonasiga bostirib kirib, tergovchi xonim to'g'risiga o'tirib oldi. Yaqin kunlar ichida tergovchi Mirsodiqovaga Abdulaziz uyidan kim obuna bo'lgan ekan mazmunida yangi shikoyat arizasi pochta orqali kelishi aniq fakt. Hozirgi bolalar ko'p kasal bo'larmish-da. Nima deb o'ylaysiz? Nimadan ko'p bolalar kasal bo'ladi? Ayniqsa bog'cha yoshidagi bolalar. Bog'cha yoshidagi bolalar, bitta bolalar midoti bolalar anaqa yerdan narsa yeydi-da, keyin anaqa shu yeydi, keyin shu bog'chasiga borsa, anaqa keyin yo'q qoladi, shu yo'taladi, keyin gripp bo'ladi, keyin kasal bo'laveradi. Siz ham ko'p bog'chada kasal bo'larmidingiz bog'cha paytlaringiz? Siz ham yerdan narsa olarmidingiz? Bilmadim-da, keyin kasal bo'lmayman. O'zi bir bo'ladi, keyin anaqa keyin o'tib ketadi keyin. Tez tuzala bo'lsa? Nechi bu? 5. 5 mi? Bu ham 5 mi? Bu ham 5-a? Bu-chi? Bu nechi? 4. Sanashni bilasizmi? Qani sana bering? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Keyin. Bo'ldimi?
Atigi shumi? Mirhasonova Sevinch 5 yosh. Pierre Cardin, Coco Chanel, Dolce Gabbana kabi dunyoga mashhur dizaynerlar liboslarini kiyib yurishni orzu qiladigan bu go'zallik shaydosi yaqin kelajakda ularning moda uylari bilan hamkorlik aloqalarini o'rnatib, O'zbekistonning tengi yo'q ayol qizlari uchun bejirim liboslar yaratilishda kichik hissasini qo'shish niyatida. Sevinch bizning qizlarimiz ham chiroyli, ham aqlli ekanligini shubhasiz tasdiqlaydi. Kim qo'shiqlarni yaxshi ko'rasiz? Oy chiq yulduz chiq. Yemar ekandami? Yaxshi aytmaydi-ku. Yoqadimi o'sha? Qani bitta ashlasini aytib beringchi. Oy chiq yulduz chiq. Kuni bo'yi kutdim. Oqshom chiqib jilchillab kulkullab yorim yig'lab jay. Bo'ldimi? Kimga o'xshagan chiroylisiz? Oyimga Oy shunaqa chiroylilarmi? Yo'q, vahima qilmang. Qo'y. Bu nimaligini bilasizmi? Nima bu? Detektor. Yolg'on gapirsangiz nima qiladi? Chillaydi. Yolg'on gapirish mumkin emas. Hayajonlanmayapsizmi? Aniqmi? Yolg'on gapirib turasizmi? Kimga nima deb yolg'on gapirasiz? Otangga. Nima deb yolg'on gapirasiz? Alamga unaqa deydi. Adizga yolg'on gapirib turarkansiz, nima deb yolg'on gapirasiz? Gapira qoling. Nima deb yolg'on gapirasiz? Oyingizga nima deb yolg'on gapirasiz? Tag'in gapirmayman. Gapirarkansiz. Bog'chada-chi? Hech kimni xafa qilmaysizmi bog'chada? Hozir bu qizam yig'ib bermasa bo'ldi. Tayyor turamiz. She'r bormi menga? Aytib ber. Пусть солнышко пахнет, пускай сбывается святой мечты. Nima to'g'risida she'ringiz? She'r? Qanaqa she'r? Bitta donami she'ringiz? To'g'ri. Boshqa she'ringiz yo'qmi? Voy, kambag'al ekansiz-da she'rlarga. Zo'r TV ko'rasizmi? Qaysi ko'rsatuvlar yoqadi sizga? Guvohmani ko'raman. Yo'q, rahmat, lekin guvohmani ham ko'rib turasizmi? Nimasi yoqadi guvohmani sizga? Yoqadi guvohmani. Nimasi yoqadi? Qarang, Kattani ko'rsalar yoqadi. kattayizga yoqadi. Kattayizga yoqqani uchun siz hozir guvohmani keldingiz. Ha, yaxshi, kattayiz bor bo'lsa-da ham. Qarang. Siz kasal bo'lib turasizmi? Qanday og'riydi? Yo'talaman. Ismim chiqadi. Ha, yo'q. Qanaqa kasal bo'lib qolasiz o'zidan o'zi? Nima qilasiz? Muzday ichib qo'yasizmi? Yo'q. Suv ichsam, Suv ichsangiz ismingiz chiqadimi? Qanaqasiga? suv ichsa, suv chiqmaydi, muzday ichsa issiq chiqadi. Xo'p, muzday ichib turasizmi? Ko'p kasal bo'lasizmi shunaqa? Keyin qanaqa tuzalib olasiz? Dori ichsa. Qanaqa dori ichasiz? Ukol ham olib turasizmi? Kim qiladi ukolni? Oyim, opayim. Oppoyingiz, kattayingiz qilib, Otang qo'yli. ha, oppoyingiz qiladilar. Opayim, oyim. Dedi. Nima bu? Detektor. Nima qiladi? Yang'in gapirsa deb qiladi. Yolg'on gapirish mumkin emas. Mohira Bonu yolg'on gapirib turadilarmi? Mohira Bonu yolg'on gapirib turadilarmi? Kimga nima deb? Akamga telefonni hech qachon bermayman deb yolg'on gapiraman. G'ayrat va Mohira 5 yosh. Hozirdan o'zining kiyinish uslubini o'ylab chiqqan bu kichik xonim
ICAT loyihasining keyingi mavsumlarining birida dizayner sifatida ishtirok etish istagini bildirdi. Kattalardek fikrlaydigan Mohira Bonu tashqi qiyofa qanchalik muhim ekanligini 4 yoshida, ya'ni bog'chadagi dugonasi bilan bir kunda bir xil ko'ylak kiyib guruhxonasiga kirgandanoq tushunib yetdi. Uxlayotganda odamlarni turg'izib o'yin o'ynaymiz deb yana uxlab qoladilar. Sizni uyg'otib, kechqurun ishdan kech kelib sizni uyg'otadilar. Nimaga? O'yin o'ynaymiz. Nima o'yin o'ynaysizlar Adiza kechasi? Poyga, Qayerda poyga o'ynaysizlar? zalda. Yo'q. Qanaqa poyga u? Mashinadami? Yo'q, qo'lamachoqmi tushunmadim. Har xil mashqlarni qilib turamiz-da. Mashqlarni? Adizga yolg'on gapirmaysizmi? Ha, Siz a'lochimisiz? Ikkichimisiz? a'lochi. Ikkalaringiz bormi? 3. 4. Faqat 5 mi? Yo'q, qo'yil. Sanashni bilasizmi? Qo'shishchi. Qo'shisham. 1 ga 1. 2 ga 2. 4, 4 ga 4. 8. 8 ga 8. Multfilmlar ko'rishni ko'rasizmi? Qanaqa multfilmlar ko'rasiz? Ko'p. Ertak bilasizmi? Qani bitta ertak aytib bering. Bir borgan qadim zamonda dasni Bo'ldimi ertak? bo'ri bor ekan. Bittasida bo'ri bor ekan, keyin Keyin bo'ri bor. Bitta bolani yeb qo'yar ekan. ha, keyin Hammasini o'ldirib, Justlashni ertangiz keyin qo'rqinchli ertangiz qani keyin o'zi uyda yotar ekan. o'zi uyda yotar ekan. Bitta odam chiqsa shuni ham o'ldirar ekan. Qayerda eshitgansiz ertakni? Kim aytib bergan bu ertakni sizga? O'zim bilmaganman. Qayerdan bilib olgansiz? Oyingiz aytib berganlarmi? Yo'q, o'zim bilmaganman. Bog'chada dugonalaringiz bormi? Gapirib bering ular haqida. Qanaqa yaxshi qizlarmi? To'polon qilmaydimi? Bog'chadagi qizlar bilan birga to'polon qilmaysizmi? Aniqmi? To'polon qilar ekansiz, endi gapira qoling. Bog'chadan chiqib ketganlarida hamma bola to'polon qilib ketishadi. Siz to'polon qilmaysizmi? Tergovchi Mirsodiqova surishtiruv ishlari natijasida shuni aniqladiki, bolalar gigiyenaning barcha qoidalariga rioya qilishadi. Ha, unda gap nimada dersiz? Yolg'on yondirar. Haqiqat nima qiladi? Achitar. Yolg'on gapiradi. Kiydirar. Yolg'on rostdan yengilar, to'g'ri elda nima qiladi? To'g'ri elda yashar, javobni berar. Yolg'on rostdan yengilar, to'g'ri elda tanilar. O'qimadingiz. Yolg'on uzoqqa ketsa ham haqiqat nima qiladi? Yolg'on gapirishga ketar. Boshni kam ketadi. Yolg'on uyaltirar, rost o'zim aytib qo'ydim, nima ekan? Siyaltirar. Uyatib bo'ladi. Rostini aytadi. Rostini aytadi. Xursand qiladi. Yolg'on yashiq gapirma, so'ng uyalib nima qilma? Ketma. Gapirma. Gapirma. Ketma. Rangi har xil, nomi bir xil. Nima? Bog'chada ko'p ishlatasizlar o'sha narsani. Silonni ishlatamiz. Zilonni? Qalam. Молодец. Qizil. Rangi har xil, nomi bir xil. Yo'q. Rangi har xilda, nomi bir xil. Nima u? Bog'chada ko'p ishlatasizlar u narsani. Ko'pdi. Tili po'lat shovvos. So'zlay olmas beqog'oz. Nima u? Keyingisi. Uchiga oq. Oq. Xuddi bir ayri u. Qaysi harf ekan bu? A. A. Qora. 1
ayru u. 2. Olmasang yarim nafas yo'ldan o'tganni qo'ymas. Odam. Matqolli. Kim? Matqolli. Mardkormi Men nimaga? bitta televizorda ko'rdim-da, bitta mashina endi o'tib ketyapti. Hamma matqolli kelib, to'xtan dedi. Yo'q. Qizil. Tash. Tim qori kichkina hol to'xtatar yo'lda darhol. Mashina. Gay. Daraxt. Tim qori kichkina hol to'xtatar yo'lda darhol. Qurbaqa qurillaydi, chigirtka chirillaydi. Qurbaqa Qurillaydi, qurilaydi, chigirtka chigirtka chirillaydi. Qurbaqa qurilaydi, chigirtka chirillaydi. Qurbaqa qurilaydi, chigirtka chirillaydi. Qurbaqata urilaydi, chigirtka chirillaydi. Yashang. Qodir qishda qorni qizg'andi. Oq. Bu tezaytish. Tezaytishni tez-tez aytishimiz kerak. Qodir qishda qorni qizg'andi. Qodir? Oq. Oq bo'ladi qor. Yo'q. Men ko'rmaganman qor. Men Oq qizil bo'ladi. qor ko'rganman. Oq. Qachon? Va buzoq. Qayerda bor oq qor? Bizga yo'q. Qachon? Hozir yoz-ku. Gulli. Gul ustiga oq qor yoqqanmi? Yo'q. Ha. Faqat gul o'sadi. Nimalar bor? Chalg'itib tashamasmi meni? Qurilishda burilish, burilishda qurilish. Qurishda burilish, burishda qurilish, qurishda burilish, qurishda burilish, qurishda burilish, qurishda Amalaringiz-a. qurishda burilish, burishda qurilish, qurishda burilish, burishda qurilish. Bo'ldimi? Tanishgandan xursandman. Tashrif uchun rahmat. Hech qachon bu qilganingizni unutmayman. Hatto quyosh dilozor hajringda ko'ksa maro tunlar bedor sen bo'lsang-chi yonimda, sen bo'lsang-chi yonimda, sen bo'lsang-chi yonimda, sen bo'lsang-chi yonimda, unutmoqchi odam yo'q. Butun olamda. Xalqim buyuk, o'g'ling buyuk, shohing, Boburning qalbida bir armon qoldi. Nolasi kuydirar ta abad bag'ring, Andijon qoldi-yu, Andijon qoldi. Muxtor Xudoyqulov. Film bilan pashsha masala. Film bilan pashsha. Boshini bilgan. Boshini bilganda mushuk. Birinchi bu mushuk boshladi. Miau. Bizni qarindosh hammadan zo'rroq. Boshqa tamasi anaqa Muxtor Xudoyqulov film bilan pashsha masala. Sulton o'zini qo'llatib qo'ymas. Ani esmga kelgan edim. Bizni qarindosh hammadan zo'rroq. Adashmasam katta mamyab bo'ladi xudo. Faqat oramizda portugalli yo'q. Shu payt qayerdadir uchib keldi-ku pashsha. Gapga aralashdi shosha-pisha. Bizni qarindosh hammadan zo'rroq. Boq. Kim ekanini aytib boq. Fil pashsha der kerilib. Shunaqasiga bir-birimizga o'xshaymiz shuncha. Filda xartum boru, menda esa xartumcha.
ana shunaqa. Bir qo'shiq aytayim, sevinib o'ynang, davra sizniki, berilib o'ynang. Biringizda quyosh, biringizda oy, farzand sizniki, berilib o'ynang. Boshingizga yoqsin Tangrim savobi, yetti osmonga ham yetsin navosi. O'zgarib ketsin ob-havosi, bir kelib dunyoga shodlanib o'ynang. O'ynang onam, jannatim o'ynang, yana qachon o'ynaysiz bir to'yib o'ynang. Onajonim o'ynang, farishtam o'ynang, yana qachon o'ynaysiz bir to'yib o'ynang. Zo'r TVni ko'rib turasizmi? Qaysi ko'rsatuv yoqadi sizga? Menga borga baraka. Nimasi? Mashina yetgandan beri hammaga yoqib qoldi. Yo, mashina yo'q. Anaqa shu yetgandan keyin alam qildi-da. Ko'rmayman. Nimaga? Chunki yetib oldi-da. Siz yutmoqchimidingiz? Yo, akajonim bilan. Akajoningiz yutmoqchimidilar uni? O'ynayapsizlarmi o'zi? Qayerdir borib kliklarda pul to'layapsizlarmi? Yo, telefon qilib qolsin deb anaqa. Shu tuni tashlasa-da, anaqa baribir ham ana bo'lib qolsa, nima bo'lmasa. Nima bo'ladi? Shuncha pul ketadi. 5000 ku, shuncha emas, mayli. 5000. Lekin chaqirishsa, ja bo'lmasa dazmol yutib ketishyapti. Dazmol. Mashina yutib oldi-yu. Yomon mazam qochirdi hammani. Va nihoyat uzoq davom etgan tergov ishlari tugadi. Natija esa ko'rib turganingizdek. Iya, nima bo'ldi? Tergovchimizda ham mazasi qochdimi? Ha, uni ham immuniteti past shekilli. Ha, buni tezda oldini olish kerak.